Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan bir insonni qalbidagi dil so'zlari bilan suhbat qurmoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bilan bugun dildan suhbatlashmoqchimiz. Aziz yaqinlarim, bu insonni kimligini tanishtirib o'tmaganimiz sababi sir bo'lib qolsin deb savollarimni boshladim. Agarda tushkunlikka tushib qolsangiz, o'zingizni nima bilan ovutgan bo'lardingiz? Men o'zimni do'stim bilan ovutaman. O'zimni do'stim bor. Shunga hamisha sirlarimni aytaman, hamisha dardimni aytaman. Shunaqangi eshitadiki, o'zim ham shu do'stimga rahmat deyman-da, shunchalik sirimni eshitadiki, o'sha do'stim shunaqangi xursand qiladiki meni, shu sirimni eshitadi, dardimni eshitgani uchun men shundan xursand bo'laman. Hamisha kech payt yotganda ham o'sha dugonamga sirimni aytib beraman. Sirimni aytib bersam, u menga hayotda mana shu dard qaysidir nimadandir siqilib qolsam, qana chiqib ketishda yo'lini aytadi. Qanaqangi yo'llarni, shunaqangi yo'lni aytadiki, hattoki odamni miyasiga tegmagan yo'llarni aytadi. Shunaqangi oson chiqib ketaman o'sha yo'llardan. O'sha hamisha do'stim yonimda turgani uchun shukr aytaman, shukr qilaman. Hamisha shu do'stim borligi uchun hayotda hech qachon yiqilmasdan shunaqangi yashaymanki, baxtliman xullas. Hamisha do'stimni shunaqangi yaxshi ko'raman. Hamisha mana shu sirimni eshitgani uchun. Shu men uchun mana shu taskin bo'ladigan shu do'stim bo'ladi. Demak, do'stingiz bilan o'zingizni ovutasiz. Ha. Yaxshi, ikkinchi savolim. Hozirgi paytda ko'p o'qituvchilar o'quvchilarning tilini tushuna olmayapti. Nima sabab deb o'ylaysiz va ularga qanday chora ko'rish kerak? Shu ustozlarimiz avvalambor yaxshi kayfiyatda kelishi kerak. Ustozlarimizga yaxshi kayfiyatda bo'lsa, biz ham ularga nisbatan xursand bo'lib, ustozimizga borib turib, yaxshi kayfiyatdan qo'rqmasdan o'sha bilmagan narsamizni so'raymiz. U ustozlarimiz uyda qanaqa bir masalada siqilib kelib, kayfiyati yo'q kelsa, biz shunaqangi ulardan qo'rqamizki, hattoki bizdan haligidaqa alamini bizdan olmasin deb, ulardan so'rashga qo'rqamiz. Bilmagan narsamizni so'rashga qo'rqamiz. Lekin biz ham o'zimizda ham bor-da, o'zimizda ham yoshmiz. Hali ustozlarimiz qilma degan ishni qilamiz-da, o'zimiz ham yoshmiz. Ustozlarimizga hamisha yaxshi gapirsangiz, ustozim xo'p, hamisha xo'p deb yerga so'ksa ham, yerga qarab xo'p deb tursak ham, ustozimiz ham bizni so'kishda so'kmaydi-da, yaxshi gapirib, shunaqa qizim deb turib tushuntiradi tushunmagan narsamizni. Lekin ustozlarimiz hamisha xursand bo'lib yurishsin-da. Biz hamisha ularni xursand ko'rsak, baxtli ko'rsak, biz ham ularga shunaqangi xursand bo'lamizki, darsni ham maroqli o'tamiz. Ular bizga beradigan vazifalarni a'lo darajada bajaramiz. Lekin aksincha bo'lib chiqsa, biz ulardan qo'rqib narsani so'ramay, shunaqa o'tolmaymiz. Lekin ustozlarimiz hamisha xursand bo'lib yurishsa, Demak, kayfiyatlari yaxshi bo'lishi kerak. Tushunarli. Uchinchi savolimiz. Hayotingizda sizga nisbatan xiyonatlar bo'lganmi va ularga qanday malham topgansiz? Ha, bo'lgan. Lekin buni aytishga ham bo'dina olmayman. Do'st tomonidan ham, sevgi tomonidan ham. Do'st tomonimni aytsam, yoshlikda o'sgan, o'zimni dugonam, o'zimni do'stim, o'zimni sirdoshim bo'lgan u do'stim. O'sha do'stimga hamma sirimni aytganman. Lekin u sirlarimni bilib orqamdan ish qilgan. O'sha orqamdan ish qilib yurgan bo'lgan. Shunaqangi ish qilganki, hattoki odamning xayoliga ham kelmaydigan ishlar qilib yurgan. Lekin uni o'zim bilmayman, u do'stimga nima yetishmagan. Mehr berganman, sir berganman, sirdosh bo'lganman. Tushkun holatida o'z yonida bo'lganman. Siqilganda yonimda bo'lganman, hamisha yonida bo'lganman, lekin do'stimga nima yetishmagan bilmayman. Do'stimni shunaqangi yaxshi ko'rardimki, hattoki inson hech qachon unaqa men do'stimni hech qachon hech kimga ishonmasdim-da, qayerga borsa hamisha yonida edim.
u do'stim orqamdan ish qilgani uchun hech qachon ko'tara olmagan. Ha mayli, bir oy yurgan do'stim bo'lsa ham mayli edi. U meni kichkinaligimdan, yoshligimdan, mana shu katta bo'lganmiz, birga o'ynab yurganmiz, bitta suv ichganmiz, bitta ovqat yeganmiz, shunaqa do'st bo'lganmizki, hattoki hech kim unaqa do'st bo'la olmasa kerak. Sevgi tomoni gapirsam, sevgi tomoni 4 yil gaplashganman. Lekin 4 yil gaplashganim uchun shunaqangi pushaymon yeganmanki, o'zim ham bilmagan. O'z sinfdoshimni sevganman. Shunaqangi sevgi tomonidan yiqilganmanki, hattoki odamlar ham ishonmaydi. O'zimni do'stim, o'sha hozir aytib o'tgan do'stim shunaqangi gaplashganki, unlar men gaplashib yurgan yigitimlar, u ham gaplashib yurar ekan, u yigitim meni o'yin qilib, ustimdan kulib, masxara qilib yurar ekan. Men buni bilmagandim. Shu do'stim oxirida do'stim shunaqangi aytganki, men shu bolani sevaman, sendan oldin meni sevadi, u meni oladi, sen bilan oddiy o'yin qilib gaplashib yurgan deganki, sen shunaqangi o'zimga ishonmaganman, shunaqangi tushkunlikka tushib qolganmanki, hattoki hech kim o'ylamagan, hattoki uyga borib turib ovqat yemaganman, bir oylar ovqat yemay bansalarga yotib chiqqanman, shunaqangi o'zimda bo'lmaganmanda, shunaqangi yiqilganman. Hech qachon odam xayoliga kelmaydi bu narsa. O'sha sevgi borligini shunda sezganman. Lekin baribir sevgi boshqacha bo'lar ekan, faqat yuragingizda saqlaysiz ekan. Shunaqangi dardli bo'lar ekan sevgi, o'shunda tushunganman. Hattoki ota-onamga ham bunchalik yig'lamaganman deyman. Lekin shunaqangi bo'lganmanki, hayolimga ham sig'dira olmayman o'zimni. Shu hozir endi hayotimdan chiqib ketdi, ikkosi ham mayli, Allohimga shukr deyman. Shunaqa insonlarni hayotimdan chiqarib ketgani uchun. Hatto endi hayotim oldinda, endi baxtimni topyapman. Endi o'qishimdan kursdoshlarim, shu do'stlarim bor. Allohimga shukr deyman. Shu do'stlarim bilan taskin topib yuribman. Demak, do'stingizdan ham, sevganingizdan ham xiyonat olgansiz, to'g'rimi? Ha. Juda ham azobli bo'lsa kerak. 4-savolim, hozirgi paytda yaxshi insonlar ko'pmi, yomon insonlar ko'pmi? Bilasizmi, hozirda yaxshi insonlar ham bor, yo'q emas. Yomon insonlar ham bor. Yomon insonlarda siz yaxshi deb o'ylaysiz. Yaxshi insonlarda siz yomon deb o'ylaysiz. Shunaqangi bo'lar ekanki, insonlar ichidagini bildirmas ekanda, tashi boshqa, ichi boshqa bo'lar ekan. Siz hozir yaxshi deb yurgan, masalan, bironta insoningiz yaxshi deb bilyapsiz, unga sirini aytyapsiz. Ertadan keyin o'sha siringizni boshqacha tushuntirib, sizni orqangizdan ishlatadigan do'stlar ham bor. Mana shu yomon degan insonlarimizni nima qilib aytyapman, taxminan qilib aytyapman. Shunaqangi yomon insonlar borki, hattoki siz qilmagan ishingizni qildi deb chiqaradigan insonlar bor. Hayotda yiqilsangiz, hayotda sizga qo'l cho'zmasdan ustingizdan kulib ketadiganlar bor. Yaxshi insonlarda biz hech qachon yomon deb o'ylaymizda, hech qachon haligidaqa yaxshi inson deb o'ylamaymiz. O'sha yaxshi insonlar shunaqangi sizga nima kuch-quvvat beradiki, lekin siz uni haligidaqa sezmaysiz. O'sha yaxshi insonlarga minnatdor deyman. Qaysi bo'lsa ham, lekin biz odamlarni hammasini ham sezavermaymiz, bilavermaymiz. Lekin hamisha dunyoda yaxshi insonlar ham bor, yomon insonlar ham bor hozir. Hozir siz uchun qaysi biri ko'p? Yaxshimi, yomonmi? Men uchun hozir yomon insonlar ko'payib ketgan. Yomon insonlar hozirgi oxirgi zamon yaqinlashyapti-da. Hamma insonlar bir-biriga dushman bo'lib ketyapti. Yaqin do'stlar ayrilib ketyapti, sevishganlar ayrilib ketyapti. Nima uchun bilasizmi? Bitta mana shu telefonga ham bitta o'sha sevishganlar ham ayrilib ketyapti. Bitta gap uchun, qaysidir tuhmat uchun o'sha do'stlar ham, eng yaqin do'stlar ham ayrilib ketyapti. U eng yomon narsa, sizga og'ir botadigan narsa bu, bilasizmi? Hayotda do'stingiz bilan do'st bo'lib yurganingizdan keyin orqangizdan gapirsa, siz o'sha bironta gapni eshitib qolib turib, boshqaga umuman boshqacha qilib tushuntirsa, sizga o'sha og'ir botar ekanda. Menda shunaqa ko'p holatlar bo'lyapti. Demak, endi
5-chi savolimni boshlasam. Ota-onangizni oxirgi marta qachon sizlarni yaxshi ko'raman deb aytgansiz va xursand qilgansiz? Bilasizmi, shunaqangi ota-onamga aytishga botinolmayman-da. Ota-onamga shunaqangi sevgan insonimga o'sha men gaplashgan inson degan material hozir aytib o'tsam, o'sha insonga sevaman deb har daqiqa, har soniya aytaman. Lekin ota-onamga botina olmaganman-da shu paytgacha. Oxirgi birinchi marta va oxirgisi bo'ldi. Mana shu o'zimning tug'ilgan kunim, shu 31-mart kuni aytdimki, o'zimning tug'ilgan kunimda shunaqangi tushkunlikka tushib qoldimki, siqilib qoldim. O'sha paytda shunaqangi unutilmaydigan kun bo'ldi. O'sha do'stimni bilasizmi? Shunaqangi do'stimlarim yarashib ketdi-da, o'sha eng baxtli onlarim bo'ldi. Shu paytda telefon qilib, tushkunlikka tushgan paytim ota-onamga telefon qilib, "Dada, ona, men sizlarni yaxshi ko'raman, shunaqangi yaxshi ko'raman" desam, ota-onam nima deydi? Onam menga "Qizim, asal qizim, shirin qizim, men ham seni juda yaxshi ko'raman" degan so'zlar shunaqangi yoqib tushdiki, har kun yaxshi ko'raman degim keladi. Har kun shu so'zlarni yana bir bor eshitgim keladi-da, shunaqangi sog'indim desam, men ham seni sog'indim desam, dadam "Nima bo'ldi qizim, nimaga urushib qoldingmi bironta kursdoshingdan urushib qoldingmi?" desa, "Yo'q, ona, hammasi yaxshi, yo'q ota, hammasi tinch" deb aytdim. Shunaqangi aytdimki, o'zim ham xursand bo'lib ketdim. O'sha paytda do'stim bilan urushib qolgan paytim bo'lgan. Bir oy oldin urushib qoluvdim, lekin o'sha tug'ilgan kunim kuni o'sha do'stim bilan yarashib oldim. Shunaqangi yarashdimki, o'zimda ham ayb bor edi, o'zimda ham yo'q emas edi, to'g'ri. Lekin asha o'zimizda ham yoshlik urushib qo'ydikda, lekin ikkovimiz ham pushaymon yeb shunaqangi kechirim so'radik, eng baxtli olim bo'ladi. Lekin dugonamni juda ham yaxshi ko'raman-da, juda ham yaxshi ko'raman. Lekin hech qachon ayta olmayman o'ziga, "Seni yaxshi ko'raman, seni hech kimga bergim kelmaydi, qizg'onaman" deya olmayman-da, shunaqangi yaxshi ko'raman, hech kimga aytgim, hammadan qizg'onaman, lekin bildirgim kelmaydi ham. Shunaqangi ich-ichimdan yaxshi ko'raman, shunaqangi o'rganib qo'yganman, lekin shu umuman sig'dira olmayman hayolimga usiz yashashdan. Shu Toshkentga ketgan paytim ham usiz yashashdan qo'rqib, qarab, nima qildi, "Ayzi nima qilyapti-kan, unaqa qilib yurdimki, shunaqangi hech kimga ayta olmadim-da o'zimning dardimni. Shunaqangi yaxshi ko'raman, ilohim sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Nima niyatlari bo'lsa hammasiga erishsin, shu deganim baxtimga sog' bo'lsin." Do'stingizni juda ham yaxshi ko'rar ekansiz. Ota-ona juda ham qadrli inson, bilasizmi shuni? Juda ham qadrli. Albatta. Bu ham ota-ona deganda hammaning ichidan baribir boshqacha tuyg'u o'tadi-da. Sizga beradigan savollarim tugadi. Siz bilan suhbatlashganimdan juda ham xursandman. Qalbingizdagi gaplaringizni bildik, lekin o'sha dugonangizni rosa yaxshi ko'rar ekansiz, do'stingizni o'rgan ekansiz. Yaxshi, lekin bugungi suhbatimiz uchun rahmat sizga kattakon. Xo'p. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Mana azizlarim, bugungi suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Oramizda qancha insonlar bor, shunday qalbidagi so'zlarini ayta olmay yurgan. Agarda bu videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariya qilib o'z fikrlaringizni yozishingiz mumkin va obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Ha, yana aytgandek, bu videolarimiz musofir yurtdagi yaqinlarimiz uchun tayyorlangan. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.